Dikkat dikkat e'lon. Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida katta uloq ko'pkari. 2022 yilning 13 yanvar sanasida Bulung'ur tumani Fozil yo'ldosh Kaltepa qishlog'idagi marhum Sayfullaxon Ishon bobo farzandlari Abdullaxon va Hamidullaxon Lochin, Qaldirg'och, Buroq, Bodom ot egalari. Farzandlari Said Azizxon va Said Olimxonlarning xatna to'ylari munosabati bilan katta uloq ko'pkari bo'lib o'tadi. Ko'pkari solinlari 15 ta tuya, 20 ta toy, 20 ta tona, gilam va pul solinlari. 13 yanvar soat 8:00 dan 11:00 gacha Turkiston bazimgohida nahor oshi. Ko'pkari 13 yanvar 12:00 da Fozil yo'ldoshdagi Kaltepa ko'pkari maydonida chopiladi. Ko'pkarimizga yurtimizning barcha otboz u polvonlari va qo'shni qardosh respublika otboz u polvonlarini taklif qilamiz. Ko'pkarini o'tkazayotgan to'y sohiblari ko'pkarining halol o'tishini ta'minlaydi. Xizmatlaringizda Abdulla Alibekov va Qozog'istonlik Erjan Ag'a tashrifi kutilmoqda. Ko'pkarida ko'rishguncha. Reyzolar qalbaka. Makka diya. Mal diya, aman bo'lsin. Sirojxon Eshon bo'lamiz. Abdullaxon Eshon bo'lamiz o'zlari bilan tashladi. Qaldirg'ochda, mashhur Qaldirg'ochda aman bo'lsin, sog' bo'lsin. Reyzolar.